47 talik gaz balon 3 million 300 ming so'mga original jihozlari bilan tayyor bo'lgan Tracker 2 avtomobilimiz. To'rtinchi поколение, propan gaz установка qilindi, xudo xohlasa, запаска si ham o'rnida, 47 talik, ko'rishingiz mumkin. Полик ham, xudo xohlasa, unaqa darajada ko'tarilib qolmaydi. Guliston metan propan gaz установка xizmati o'zining sifatli va tezkor xizmatlarini davom ettirmoqda. Reduktorimiz original Nordic, итальянский reduktor. Chiqarmaslik uchun итальянский фрагмент shlankalar. Форсунка miz Real, итальянский форсунка, блок управления Basico 24 4, Yevropa gaz brendiga tegishli блок управления установка qilindi. Kimga shunday sifatli va ishonchli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Barcha turdagi avtomobillarga, xoh Haval bo'lsin, xoh Tracker bo'lsin, xoh Cobalt bo'lsin, barchasiga metan propan gaz установка xizmati mavjud. Batafsil ma'lumotni pastdagi raqamlardan olishingiz mumkin. Sizga qaysi avtomobilga metan yoki propan установка ning narxi qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring, biz sizga albatta javob qaytaramiz.